Bundan tashqari bugungi kunda tez tibbiy yordam va yong'in qutqaruv xizmatlarining faoliyati tubdan takomillashganligi barchamizga ma'lum. Ushbu xizmatlar tomonidan aholiga zudlikda yordam ko'rsatilishini ta'minlash maqsadida bu xizmatlarning transport vositalari katta tezlikda yoki yo'l belgilariga rioya etmay harakatlanish bilan bog'liq holatlarga ham o'z salmog'iga ega bo'lmoqda. Amaldagi qoidalarga ko'ra tibbiy yordam yong'in qutqaruv xizmatlarining transport vositalari tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar qayd etilganda ularni javobgarlikdan ozod etishda bir qator byurokratik to'siqlar mavjud ekanligi aniqlandi. Shu bois ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 17.1 moddasining 5-chi qismiga tez tibbiy yordam va yong'in qutqaruv bo'linmalarini transport vositalari tomonidan kechiktirib bo'lmaydigan xizmat vazifalarini bajarganlikni tasdiqlovchi hujjatlar taqdim etilishi bilan bog'liq normani chiqarib tashlash taklif etilmoqda.